Nimadan boshlaymiz? Yoqadigani bormi o'zi shug'ul? Yo'q, hammasi chipi. Chaltoq, chaltoq. Zo'rg'a o'tiribman deb boshlab ketsam. Oyijon bilan trendni sal o'zgartiramiz. Gapiramiz, lekin muhokama qilmaymiz. Gapiring. Nima, nimasini? Gapirasiz, lekin muhokama qilmaysiz. Yaxshisini ayting, mayli, yomonini aytmang, oxirida aytamiz. Yomonidan boshlay qoling. Nima deyishga ham hayronman. O'zi yaxshi taraflari bormi? Endi ani xo'ja ko'rsinga qilmaylik, boricha aytaylik. Bormi? Odamlar ani qozonda bori cho'michga chiqadi. Nima qilamiz? Xalq aldab bilib qo'ysin. Afifani mashinasini qo'yib qo'yavering, bo'ldi. O'zligi tushib olishadi. Man bir boshlamay, man bir boshlamay. Dardi ko'rsatdim. Hozir man boshlasam, ertaga Hasanboyga qarab ketib qoladi. Choy qo'yib bering. Ha, quyib bering, quyib bering. O'zim vaqt. Ko'rdinglarmi mana? Yo, Eng to'g'risini yaxshi ayting. odati bir marta aytganman, mana har doim limon choy damlaydi kelishimga. Ko'zimdan yosh chiqib ketdi. Hozir qo'shilib ketadi. Nazokat, sen yo'qsan. Ko'zidan yosh. Bu ham damlaydi-ku. 3 kunda bir damlaydi. 3 kunda bir. Aqlli qizligi, ko'p narsani o'ylab qilishi yoqadi. Yaxshi tarafim bormi o'zi? Menga ham yaxshi qaynona bo'lganingiz yoqadi. Yoqmaydigan tarafini ayting. Bilib olasizmi keyin? Men aytaymi? Lekin sizniki yig'ilib qolgan bo'lsa kerak. Aytib aytib. Mehmonlar oldida qaynonalik qilishingiz yoqmaydi. Mehmonlar oldida qaynonalik qilishim yoqmaydi. Bu muhokama qilmaymiz. Sizlar mehmonlarning oldida o'tirishingiz yoqmaydi. Nimadir plan qilsa, o'sha narsani oxirigacha chiroyli qilib qilib qo'yadi. O'shanga добиться qilmaguncha anaqa qilishlari yoqadi. Uxlab qolsam ham urishmasligingiz yoqadi. Kaltiysan lekin. Nima deydi? Nima qilaman o'zi? O'g'lingizni maqtashingiz yoqmaydi. Muhokama qilmaymiz. Nima deyishni bilmayapman. Yozish kerak edi, daftar ol. Daftar olsam bir 20 bet bo'larmidi? Ish qilishni bilmaydi. Ish qilishni bilish bilmasdan, Ish ha? qilishni bilmaydi, o'sha yoqmaydi. Ovqat qilishni bilmaydi. Nimadir ish boshlaganimizda o'zi yugurib chiqmasligi yoqmaydi. Ani chaqirib ayguncha chiqmaydi. Chaqirishingiz yoqadi. Chaqirishingiz yoqadi, o'sha kutsam kerak. Yo'q, yo'q deb turib, qaysarlik qilib turib, "Ha, mani aytganimni qilib, hop bo'ladi, ojon" deyish yoqadi. Ko'ylak ketayotganda kiyimim yaxshi turibdimi deb mendan so'rab, boyantirib qo'ying deb chiqishingiz yoqadi. O'zim o'rgil. Yana nimani aytamiz? Ikkita narsa aytaylik. Endi endi chiqyapti. Yo, bo'ldi, hazillashyapman.